Karantin davri bo'lishiga qaramay, ko'pgina tarmoq va sohalardagi ishlar to'xtab qolgani yo'q. Biroq pandemiya sharoiti e'tiborga olinib, karantin tartib qoidalari asosida, jumladan oraliq masofa saqlagan holda, niqob va qo'lqoplarda bo'lishib, o'z ishlarini muntazam ravishda davom ettirishmoqda. Qarshi shahar veterinariya va chorachilikni rivojlantirish bo'limi xodimlari hamda veterinariya shifokorlari tomonidan ham shahardagi mavjud 62 ta mahalla fuqarolar yig'ini hududlarida bo'linib, chorva mollari va uy hayvonlarini turli kasalliklarga qarshi emlash, bozor va savdo majmualaridagi turli oziq-ovqat, meva sabzavot, sut va go'sht mahsulotlari laboratoriya ko'rigidan o'tkazish va shu kabi yo'nalishlar asosida ishlar muntazam yo'lga qo'yilmoqda. Chorva mollar bo'yicha bosh soni bo'yicha ma'lumotnomaga asosan mahallalarda kuydirgi, quturish, oqsil, brusselyoz, nodular dermatit va boshqa yuqumli kasalliklar bo'yicha Qarshi shahrida emlash ishlari o'tkazilib kelinmoqda. Ma'lumot o'rinda qayd etish joiz, joriy yilning shu davriga qadar jami Qarshi shahridagi mahallalardan 33782 ta xonadon ro'yxatga olinib, shulardan 5444 bosh it va mushuklar quturish kasalligiga qarshi emlangan bo'lsa, yana shuningdek 688 bosh yangi ro'yxatga olingan it va mushuklarga guvohnomalar qilib berildi. 7161 bosh yirik shoxli mollar, 10524 bosh mayda shoxli mollar kuydirgi kasalligiga qarshi emlandi. 3167 bosh yirik shoxli mol, 5649 bosh mayda shoxli mollar oqsil kasalligiga qarshi emlandi. Veterinariya va chorachilikni rivojlantirish bo'limi xodimlari va shifokorlari bilan dastlab shaharning Gungon mahalla fuqarolar yig'ini hududida bo'linib, xonadonlardagi chorva va uy hayvonlari kuydirgi kasalligiga qarshi emlandi. Hamma joylarni dezinfeksiya qilib, ukollarni, vaksinalarni qilishlarini, quturga emlashlar, har xil mana vaksinalarni qilib, dezinfeksiya qilib ketishar, bitga, kanallariga, yaxshi, mamnunmiz ulardan. Mana karantinga ham kelib, mana karantin analarini qilib emlab ketishdi managa. Bu faoliyatimizdan kuchuk mushuklarni quturish kasalliklariga, qo'y mollarni kuydirish kasalliklariga, mol qo'ylar dezinfeksiya ishlarini har oy etap-etap mahallalarda o'tkazib boramiz. Suniy qochirish orqali chorva mollarini ko'paytirish va mazkur yo'nalishni ommalashtirish borasida ham qator ishlar olib borilmoqda. Shaharning Xudoyzod mahalla fuqarolar yig'ini hududi misolida buni ko'rish mumkin. Mahsuldorliklari juda yaxshi, o'sish darajasi, kasalliklarga chidamli. Mana buzog'imizga 1 yil bo'ldi, 1 yashar bo'ldi. Shu bu yil qochirganmiz, mana 1 oylik bo'ldi buzog'imiz. Yaqinda bunisini ham suniy qochirdik. Qarshi shahridagi mavjud bozor va savdo majmualarining veterinariya va sanitariya ekspertiza laboratoriyasida ham oziq-ovqat va go'sht, sut va poliz mahsulotlari hamda meva va sabzavotlar laboratoriya ko'rigidan o'tkazilib, iste'molga yaroqliligi hisobga olingandagina sotishga ruxsat etilmoqda. Kelgan go'shtdan bittadan 200 grammdan go'sht mahsulotlari olinadi. Namunaviy tekshirish uchun tekshiriladigan go'shtimizda birinchi o'rinda isk-porozga tekshiriladi, ya'ni yangi eskiligini aniqlash uchun. Yerqo'rg'on dehqon bozorida keltiriladigan sut va sut mahsulotlarini har kuni bozordagi davlat veterinariya ekspertiza laboratoriya ko'rigidan namuna olib kelib tekshiramiz. Tekshirilgan mahsulotlarni namunalarini kunlik sotilayotgan joydagi sanitariya ahvoli, uni keltirilgan mahsulotlarni birlamchi sigirni sog'lomligi haqidagi ma'lumotnomani olib tekshirib, undan keyin biz olib namuna olamiz. Olib kelingan namunalarni laboratoriya ko'rigidan o'tkazib, qadrni sut mahsulotlarini nordonlik darajasini tekshirib ko'ryapmiz. Ma'lumotlarga ko'z yugurtiradigan bo'lsak, joriy yilning shu davriga qadar 3167 bosh qora mol, 5649 bosh mayda shoxli mollar oqsil kasalligiga qarshi emlangan bo'lsa, 71 bosh qora mol, 156 bosh mayda shoxli mollar leptospiroz kasalligiga qarshi emlandi. 13447 bosh mayda shoxli mol brusselyoz kasalligiga, 1377 bosh mayda shoxli mol chechak kasalligiga qarshi emlandi. Qarshi shahar veterinariya va chorachilikni rivojlantirish bo'limi tomonidan bu kabi amaliy ishlar davom etadi.